Aynı damda harakat xavfsizligi oyligi doirasida yurtimizda sodir bo'layotgan bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Termiz shahridagi 14-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida bolalarga yo'l harakati intizomini bolalikdan shakllantirish maqsadida targ'ibot va tashviqot ishlari olib borilmoqda. Hozirgi lavhamiz shu haqida. Mana hozirda svetofor ishoralarimiz ishlab turibdi. Svetoforga yo'llar yo'lakchasi, ya'ni rasmlarga nima qilarkan? Yashil yo'natgan. Yashil rasmi bor. Yosh bolalarning rasmi bor ichiga. Ko'rdilaringmi? Nima qilarkansizlar sizlar? Yashilda yurasizlar. Piyodalar yo'lakchasida yurasizlar. Yashilda piyodalar yo'lakchasidan harakatlanasizlar. Endi o'tib bo'lgandan keyin svetofor ishoralari nima bo'ldi? Almashdi. Ya'ni piyodalarga svetoforning qizil ishorasi yondi. Bu piyodalar nima qiladi qizil ishoraga? To'xtaydi. Tushundilaringmi? Bugün bizde bahçelerimizde gayakamız geldi. Biz ulardan kanday yoldan uçuştu geldik. Biz bundan cüdayan kursanmış. Hürmetli haydovchilar, bizde yollardan asrı.